Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana biz O'zbekistonga yetib keldik. Toshkent aeroportidamiz. Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportida. Ertadan keyin xudo xolasa kasallarni qabul qilishni boshlaymiz. Ko'plar kommentariyalar yozibdi, siz ona bo'lasiz. Siz ona bo'lasiz degan bu ayollarga albatta, erkaklarga ham qabul bo'ladi. Ya'ni ayollar farzand bo'lish uchun erkaklar ham kerak, ya'ni erkaklari. Shuni birga biz qabul qilamiz va 23-chi, 24-chi, 25-chi sentyabrda sizni kutib qolamiz. Qolgan kunlar biz operatsion kunlar bo'ladi. Shu vaqtga mo'ljallab kelinglar. Sog'omon bo'linglar. Shu klinikada siz ona bilasiz degan klinikada ko'rishguncha xayr.